Bitdi. Nima bo'ldi? Qutqaringlar. Qaray olmayman. Yo'q. Qutqaringlar. Yordam beringlar. Qandaydir shox kerak. Meni bu yerdan chiqarib olinglar. Uchsiz ekan. Kunim bitdi. Yo'q, ko'zingni och. Ko'zingni och. Sizlarga aytadigan gapim bor. Sizlarni yaxshi ko'raman. Ha, shundoq ham meni yaxshi ko'rishingni bilaman. Yo'q, Toni. Men singlingni yaxshi ko'raman. Yarim yildan beri birgamiz. Salom azizam, bu Toni Pierni boshlig'i. Suratlaringga gap yo'q, men yonayapman va bu olovni o'chirib bo'lmaydi. Balki vaqtichalik qilarmiz, senga yoqishiga va'da beraman. Unda ko'rishguncha. Bo'pti. Yo'q! Endi ayollarni hurmat qilishni o'rganasan. Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Bo'ldi, Pyer, bas qil, hammasini tushundik. Ko'zlaringni ochib timsohga qara. U judayam qari va tishlari qolmagan. Zo'rg'a sudralib yuribdi. Do'stlarim, sizlarni juda yaxshi ko'raman.